Assalomu alaykum, akalar. Mana shaftoli bog'imiz, yer qurib ketgan уже. Mana bugun sepilgan eksloy yurib chiqdik. Soat 11 da tushganmiz, mana soat 3 bo'ldi, 4 soatda bo'ldik. Mana yerni o'lchaymiz bo'lsa, 10 sotик yo 8 sotik yer. Shaftolilar mana tagigacha olganmiz, o tagigacha ketgan. Mana bu tomonlar ham shaftolilar tag tagigacha yurganmiz. Mana shu rolimiz tekkincha yurilgan. O'sha shaftolini taglarigacha eksilib yurganmiz. Bu yog'i ham ketgan, u betonlar yoqlari. Shunaqa xizmatlar bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Nomerlarimiz: 91 145 94 34, 90 570 04 87. Kultivatsiya, joyga olish xizmatlarimiz ham bor.